özüge yaraşı adamı yok mu, farkı yok. Kıl orada da. Senge yaraşmaydı onu kılığı. Etti ki o. Laylegine yürüyüşü özüge yaraşadı. Şümçığını karayın da. Şakirap şakirap yürüyüşü özüge yaraşadı. Şimdi... Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala şerefil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yanfa'una ve anfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Allahümme arinal haqqa haqqan ve rzuqna ittiba'a ve arinal batila batilan ve rzuqna jitinaba ve cealna mimmen yestemi'unel kavle fe yettebi'un ahsana ve adkhilna bi rahmetike fi ibadike salihin. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. İmmo degani kör ko'rona boshqalarga taqlid qiladigan, o'zini boshqalarga o'xshatishni harakatida bo'lgan odam. İmmo taqlidchi bo'lma. Taqlidchi bo'lma birodar. Chunki birovni ko'ylagini o'zingga moslashliging aqldan emas. O'zligingni yo'qotma. Chunki birovga taqlid qilib yashashlik bu doimiy azob hisoblanadi. Boshqalarga kör ko'rona taqlid qilishlikka intilma. Chunki laylayni yurishini o'xshataman deb Olaxonat özünü yürüyüşünü yo'qotib qo'ygan. Ko'p odamlar özlerini başkalarına o'xshataman deb özlüğünü unutib qo'yishadi. Özünü nafsini unutadi. Özünü ovozini o'zgartiradi. Tilini burab gapiradi. Harakatlarini kimgadir o'xshatishga harakat qiladi. Qobiliyatlarini, urf-odatlarini. Qo'yingki, özünü unutib birovni kopiyasi bo'lishga harakat qiladi. Bu narsa insonga faqatgina mashaqqatni, qiylanishligini va rohatsizlikni olib keladi. Shuning uchun birodar Alloh qanday iqtidor bergan bo'lsa, shu bilan yasha. O'zingni boringcha qabul qilgin. Chunki Odam alayhissalomdan beri kelayotgan inson zoti borki, biri ikkinchisiga o'xshash bo'lmagan va bundan keyin ham biri ikkinchisiga o'xshash bo'lmaydi. Modomiki ikkita odamni surati, shakli, rangi bir xil emas ekanmi? Nimaga endi ularning iqtidorlari, qobiliyatlari, talantlari bir xil bo'lish kerak? Sen birodar yagonasan. Yer yuzida surati, rangi, ovozi va iqtidori senga o'xshagan bironta odam yo'q va bo'lmaydi ham. Sen Ahmaddan albatta farq qilasan. Sodiqga ham o'xshamaysan. Va ular ham senga hech qachon o'xshamaydi. Shuning uchun birodar, o'zingni taqlid qiynog'iga, birovga o'xshash mashaqqatiga shu musibatlar zindoniga tashlamagin. Alloh taolo aytadi, astagfirullah. Qoda alima kullu unasin mashrabahum. Hamma odamlar o'z suvlarini bildilar. O'zi suv ichadigan joyini bildi, o'zligini tanidi. Boshqa oyatda walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khayrot. Har kimning o'z yuzlanadigan tarafi bor, bas yaxshi ishlarga shoshilingiz. Birodar, o'zingni qiynama. Yugurishingda birovga o'xshama. Qadam bosishingda birovga o'xshama. Tilingni burab gapirma. Qanday yaratilgan bo'lsang shunday bo'l. Ovozing qanday bo'lsa shunday gapir. O'zgartirma. Yurishing ham o'zingniki bo'lsin, boringcha bo'l. Plastik operatsiya qilib o'zini falonchi qo'shiqchiga yoki falonchi aktyorga o'xshatayotganlar bor. Bu o'zini o'zi qiynashdan boshqa narsa emas. Chunki seni birodar, o'zingni surating faqat senga ato qilingan. Eksklyuziv bizning tilda aytganda. Bu surat senda bor. Biz taqdiringa rozi bo'lmoqchimiz. Biz taqdiringa rozi bo'ldiyotganda nimani nazarda tutyapmiz? Taqdirni yozuvi birodalar ikki xil bo'ladi. Buni avvalgi darslarda ham aytdik, yana o'rni kelganda takrorlaymiz. Vasf bo'lib yozilgan taqdir bor, vasf bo'lib yozilgan taqdir bor, hukm bo'lib yozilgan taqdir bor. Hukm bo'lib yozilgan taqdir nima? U shunday narsalarki, sen unga hech qanday ta'sir o'tkaza olmaysan, uni o'zgartira olmaysan. Bunga rozi bo'lishing kerak. Masalan, erkak yoki ayol bo'lishing hukm bo'lib yozilgan. Qaysi zamonda yashashing hukm bo'lib yozilgan. Qaysi makonda yashashing bu hukm bo'lib yozilgan. Bu narsalarga rozi bo'lishing kerak, tamom. Shakl shamoiling ham mana shunga kiradi. Boringizga rozi bo'ling. Alloh shu surat sizga berdimi? Rozi bo'ling. Rozi bo'lsangiz Alloh taolo barakot beradi. Endi
vasf bo'lib yozilgan taqdir nima desa, sen birodar uni o'zgartira olasan. Unga ta'sir o'tkaza olasan. Masalan, mu'min yoki kofir bo'lishing o'zingning ixtiyoringda. Ha? Qorningni katta bo'lib ketishi yoki tekis turishi o'zingning ixtiyoringda. Savodli yoki savodsiz bo'lishing bu ham ixtiyoringda. Xullas, vasf bo'lib yozilgan taqdir u siz unga ta'sir o'tkaza olasiz. İhtiyarınız bilen mu'min bolasız, yok ihtiyarınız bilen kafir bolasız. İhtiyarınız bilen ilim okup ilim ahlından bolasız, ihtiyarınız bilen savatsızlardan bolasız. Çünkü biz burada okşama, burada kalıpaki düşme diyetkenimizde nimeni nazarda tutuyoruz. Mesela özünü fiilin sebepli, notora yiyiş işin sebepli, kendi halat kekip koyan bolsan, şunu diye tura uğurda mahşemez misiniz? Mesela biz ayırken dedik, haddan taşkarı semirip gittin. Oturup durgeni hileni yapsan, taharat kıyeni hileni yapsan. Ha şimdi bu. Allah şunu yazgeneken, yani şunu razı buluşum kereyken, degen düşünce doğrulmaz. Yiyişini doğrula, cismani hareket bulan şugullan, karnı onu gekelerdi. Bana şunu zuge razı bulma. Ama birinci takdirine hüküm bulu yazılıyken razı bul. Mana şu fizkültüre bulan şugullanmaya koygenliğin için, belin egilip küreği yumuşayıp kaladı. Yani Allah şuna akıp koygenekken deme. Bunu özün kovaldın. Eğer sen şugullanıp durup, buna sana yok buluşuna sebep mehnet tıkıyanında, kâmatın tekkiz buladı, kılıçta yolu. Şuna alıge, nemege razı buluş gerek, nemege narazı buluş gerek. Farkı gibar olaylık. Yani kula bergen figurayken de, şuna ge razı, ya bu natoru bu düşünce. Çünkü sen özün semir kovaldın. Endi işimizde şu arva adamlardan var. Yesi hem semir miydi? Bu kim yaraş mıydı onge? Ha endi bu Allah'ın hükmü bu. Hareket kılı yaptı, doğru avukatlarını yaptı, şugullarını yaptı ve hakezalar. Lekin bu mu yaptı mı? Bunisi endi hüküm bölü yazdı genekan. Fiilatı varin, ahlakiyini özgertişin mümkün ama hılkati inemez. Sarık mısan? Sarıksan kabul kıl. Kora mısan? Korasan kabul kıl. Bundan üyelme. Seni kora deyip sarık deyip üstünden külökenler rassamda üstünden külü şey yaptı mı? Rassamda üstünden külü şey yaptı mı? Seni şu renk bilen, renkle koygen, şu rengini senge birgen, parvardigarını, sen atın üstünden külü şey yaptı mı? Çünkü bu oynayını kısma, şalpan kulağı bulsayın, saçın kongurak olsa, saçın ette tökülüp kesse, bu Allah'ını birgen hılkata, razı bana olur. Uzunsan uzunsan, pakenesen pakenesen, bunu özünü halıya koy. Çünkü bu hükümle yazılıyor. Bağırın içi özünü kabul kıl. Şimdi, hulqin fe'li atvorini yaxshi tomonga o'zgartir deb aytdik. Savol tug'iladi. Yaxshi tomon deganda nimani tushunasan? Bizga g'arbiy sharqdan kelayotgan o'lchov tushunchalarini tushunasanmi? Agar ha, yaxshi taraf deganda mana shu g'arbni, sharqni tasavvurlari deyotgan bo'lsang, bu katta muammo. Agar sen chin musulmon bo'ladigan bo'lsang, yaxshi taraf deganda kitob va sunnatni tushunasan. Alloh va payg'ambarning so'zini tushunasan. Sahobalarını, tabiinlerini ve salaf ulamalarını özünge andaza da bilesen. Sen birader taşkı görünüşünü buraya okşatış bilenmez. Özünün ahlakını, fiilatı varını tüzeltiş bilen avarı bu. Fiilin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve uzatın sahabalarını fiilige okşatışı hareket kıl. Bana şunlarla taklit kıl. Elbette nafsini vahiy bilen terbiye kıl birader. Şimdi sen özgürtüra mıydı yanlarsalar? Bu Allah'ın hoşçakalığı nasıllar? Allah seni şunu da yarattı, seni şunu dedi bilemez. Bana şu orunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisi cüda hem orunda da bolada etsek. Resulullah etkenler, La yakun ahadukum imma'atan. Sılar imma bu meyler. Yani taklitçi, kör köranı taklit kıladıyan bu meyler. Yani adamlar ne kısa şunu kıladıyan adam imma deyiladı. Özüge yaraşadı mı, yok mu, farkı yok. Kıl orada da. Senge yaraşmaydı onu kılığı. Etti ki o, layleğine yürüyüşü özüge yaraşadı. Şımçıkını karayın da, sakirap sakirap yürüyüşü özüge yaraşadı. Şimdi, kör kör ona taklit. Kayırdan kep çıkardı. Neme sebepten adamlar taklit kıladı buralarken. Birinciden, insan dinden uzak olsa kör kör ona taklit gibi yerlerdi. İkinciden, bekarçı adam taklitçi boladı. Üçüncüden, boş vakti köp bogan adamın taklitçi boladı.
Mashhurlarga bo'lgan, mashhur odamlarga bo'lgan muhabbat ham insonni taqlid chiqib qo'yadi. O'sha prichoskasini palonchi aktyorga, yurishini palonchi futbolchiga o'xshatadi. Ibrat bo'ladigan odamlarni topmaganlar taqlidchi bo'ladi. Ya'ni haqiqiy ibrat bo'ladigan odamlarni tanimaydi, shuning uchun to'g'ri kelgan odamga taqlid qiladi. Yana betarbiya odamlar taqlidchi bo'ladi. Dinni tushunmagan odamlar taqlidchi bo'ladi. Birodarlar, immo inson qanaqa bo'ladi? Bu o'zini fikri yo'q bo'lgan odam. Kimga bo'lsa ergashib ketaveradigan odam. Kim bilan bo'lsa, kim bo'lishdan qat'iy nazar, men sizlar bilan birgaman deydigan odam. Taqlidchi kim bo'ladi? O'zini o'lchov tushunchasi yo'q, ochiq pozitsiyasi yo'q odam. Unga biroq jinni yaxshilik qilib qo'ysa, u bilan ham ketaveradi. Biroq unga zid bo'lgan odam yaxshilik qilsa, u bilan ham ketaveradi. Oshiq berib qo'ysa ketaveradi-da. Unga qilingan biror yaxshilik yoki unga qilingan biror yomonlik har tomonga burvaraveradi. Lekin musulmon odam bunaqa zaif shaxsiyatli inson bo'lmaydi. Beqaror bo'lmaydi, o'zgaruvchan bo'lmaydi, bemulohaza bo'lmaydi. Taqlidchi odam qanaqa odam bo'ladi? Taqlidchi odam dindorlarga shakilganda qoraka bo'lib gaplashib o'tiraveradi siz bilan. Endi gunoh ma'siyat qiladiganlarni majlisiga o'tirib qolsa, shularni bittasi bo'lib ketaveradi. So'kinib gapiradi, so'kinib gapiraveradi. Jargon. G'ibat, shikoyat. Ya'ni kimni holatiga, qaysi majlisga tushsa, shularni qalbiga tushib qolaveradi. Musulmon unaqa odam bo'lmaydi. Uni o'zini uslubi bor, qadriyatlari bor, o'zini ramkasi bor. Musulmon kishi muvozanatli bo'ladi. Palonchilarga taqlid qilmaydi. Odamlarni rozi qilaman deb to'g'rigan ishga kirishib keta olmaydi. O'zini shablonu bor, o'zini andozasi bor. Hamma so'kinib gapirayotgan bo'lsa ham bu majlisda indamay o'tiradi yoki turib chiqib ketadi. Biror narsani qilsa yoki biror narsani tark qiladigan bo'lsa, maqsadi Allohning roziligi bo'ladi. Odamlar nima qilayotgan bo'lsa qilaversin. Moli davlati ko'p odam to'yini shu to'kin sochinlik bilan, ehtimol isrof bilan qilsa, uni puli bor. Endi kambag'alga balo bo'lmasin unga taqlid qilibdi. To'g'rimi? O'zi puli yo'q. Nari-beri to'yni qilyapti. Lekin odamlar qilyapti-da, biz ham qilishimiz kerak deb turib, isrofga pul sarflaydi. Bunga kim qo'ydi? Demak, shu odam taqlidchi. Ko'r-ko'rona taqlid qilyapti. Odamlar qana qilyapti o'zi? Hadisda aytilgan taqlid, birodarlar, la yakunu ahadukum imma. Sizlar taqlidchi imma bo'lmanglar. Bu yerda ko'r-ko'rona taqlid aytilmayapti. Bu yerdagi taqlid faqatgina ibodat, aqida masalasida emas. Birodarlar, axloq masalasida ham taqlid bor. Yurish-turishda, kiyinishimizda, bir-birimiz bilan qilayotgan muomalada nima bor? Taqlid bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "La tattabi'unna sunana man qablakum shibron bi shibrin va ziro'an bi ziro'in." Sizlar o'zlaringizdan avval o'tgan ummatlarning yo'llariga qarichma-qarich, ziroma-ziro ergashib ketasizlar. Hatta law salaku juhra dabbin la salaktumu. Agar ana shu nariga toifalar bir kalta kesedi teshigiga kirib ketsa, sizlar ham orqasidan kirib borasizlar. Hozir shunaqa bo'lmayapti birodarlar. Qanaqa ishlar bor musulmonga to'g'ri kelmaydigan, mana shu g'ayri dinlardan bizga o'tib qoldi. Aytinglarchi. Futbol komandasi yutkizib yutsa, bayroqlarni ko'tarib ko'chalarda shovqin-suron qilib, ko'chalarni to'ldirib mashinada signal chalib yurish. Bormi? Bor. Kiyinishda ruku qilsak, sajda qilsak, belimiz oxirigacha ochilib qolyapti. To'g'rimi? To'g'ri. Sajda qilsak yirtilib ketyapti shimlarimiz torligidan, chunki ular kiyyapti-da tor. Shuning uchun biz birodarlar, biz musulmonmiz. Biz ibodatimizga, namozimizga xalaqt qilmaydigan kiyim kiyamiz. Kiysa kiyib o'lmaydimi hammasi? Bugunchi mana shu dars tugagandan keyin, ha, demak men taqlidga berilsam, kimlargadir o'xshashga harakat qilib yashasam, o'zimni doimiy mashaqqatga tiqib qo'yaman ekan. O'zimni hayotimni kir qilib olaman ekan. O'zimni hayotimni fasodga uchrataman ekan degan tasavvur bilan chiqib ketinglar. Bugun yarim soat eshitgan ma'ruzalar foyda qilgan bo'ladi. Kunda bittadan tasavvurni o'zgartiraylik, bittadan. Ko'r-ko'rona taqlidning zararlari. Taqlid, ko'r-ko'rona taqlid Allohni yo'lidan chiqarib yuboradi. Ko'r-ko'rona taqlid aqli va dinida insonning zaif inson ekanligi, shaxsiyati zaif ekanligi ma'lum bo'lib qoladi.
xor bo'lib yashaydi. Taqlidchini Allohga ham qadri bo'lmaydi, odamlarga ham qadri bo'lmaydi. Taqlidchi xor bo'lib yashaydi. Allohga ham qadri yo'q, odamlarga ham qadri yo'q. Ko'r-ko'rona taqlid qilishlik haqiqatlarni idrok qilishdan to'sib qo'yadi. Ko'r-ko'rona taqlid jamiyatda tuban odamlarning ko'payishiga sabab bo'ladi. Narq pas odamlar ko'payib ketadi. Taqlidchi zalolat qudug'iga tushib ketadi. Taqlidchi ko'r-ko'rona taqlid qilgan odam o'zi bir jamiyatda yashab turib, boshqa jamiyatni quli bo'lib yashaydi. O'zi musulmonlar orasida yashaydi, ammo shu kofirlarning ishlariga, urflariga taqlid qildimi? Musulmonlarning ishida yashab turib, ana shu kofir yurtdagi odamlarning quli bo'lib yashaydi. Ko'r-ko'rona taqlid qiladigan odam fikriy tanazzulga duchor bo'ladi. Bunday odam chiqqan har bitta yangi narsani orqasida quvib yugurib yuradi. Har qanaqa bir g'arib narsaga o'ch bo'ladi. Hamda boshqalarning ra'yiga o'ylamasdan etmasdan ergashib ketaveradi. Natija qanday bo'ladi? Natijada o'zligini, islomiy haviyasini yo'qotadi, shaxsiyati zaif bo'ladi, yetalatma bo'ladi, tavozusiz insonga aylanadi. Dinimiz bu narsalardan qaytargan. Aqlli, xushli musulmon kishi qilmoqchi bo'lgan ishini, mohiyatini, oqibatini fikrlab ish qiladi. Abdulloh ibn Mas'ud, mana ulug' sahobalardan. U sahoba aytadi: "Yo olim bo'linglar, yo muta'allim bo'linglar, immo bo'lmanglar. Yo olim bo'l, diningni biladigan, yo shu olimdan dinni o'rganadigan muta'allim, talaba bo'l. Bilasan-da shunda kimga ergashib, kimga ergashmaslik kerakligini. Immo bo'lmanglar" dedi. So'rashdi: "Immo kim?" Ibn Mas'ud javob berdi: "U shunaqa odamki, men odamlar bilan birgaman" dedi. "Agar ular to'g'ri bo'lsa, to'g'riman, agar adashsa, adashaman" dedi. "Men qavmim bilan billaman" dedi. Qavmi isrof qilayotgan bo'lsa, gunoh qilayotgan bo'lsa ham qavmi bilan. Demak, o'zining fikri yo'q. Yana bu ulug' sahoba aytdi: "Immo shamol qayoqqa essa, o'shaqqa ketaveradigan kishi. Bas sizlar, agar odamlarning hammasi kofir bo'lib ketsa ham iymonda turinglar, immo bo'lmanglar." Shuning uchun birodarlar, tushuninglar shu narsani. Odamlar o'zlarining tabiatlarida, shakllarida xuddi daraxtlarga o'xshaydi. Daraxt qaramaysizmi? Biri uzun, biri pastroq. Birining soyasi keng, birining soyasi tor. Bitta daraxtda mevasi bor, bittasiniki yo'q. Bittasini mevasi shirin, bittasiniki nordon, bittasiniki taxir. Birodar, agar sen olma bo'lsang, behi bo'lishga urinma. Seni qadring olmaligingda. Seni olma deb yaxshi ko'ramiz. Agar yong'oq bo'lsang, uzun bo'lishga harakat qilma, chunki seni narqing, qadring seni yong'oqligingda. Birodarlar, ranglarimiz, tillarimiz, iqtidorlarimiz turli bo'lishi ham o'zi Alloh taoloning mo'jizasi. Seni birodar hech kimga o'xshamasligingni o'zi mo'jiza emasmi? Sen o'zi mo'jizasan, Allohning mo'jizasisan. Bu mo'jizani inkor qilma, taqlidchi bo'lma. Har bitta inson dunyoga kelar ekan, shakli shamoili turli bo'lganidek, iqtidor qobiliyati ham turli bo'ladi. Qaramaysizmi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalarini? Bular ham shakllari har xil bo'lgan, iqtidorlari har xil bo'lgan. Ular biri ikkinchisiga o'xshashga harakat qilmagan, o'zini boricha qabul qilgan va mana shu bor iqtidori bilan diniga xizmat qilgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bu sahobalarini toqatiga qarab, talantiga, qobiliyatiga qarab turib ish tayinlaganlar. Ali ibn Abi Tolibni qozilikka tayinladilar. Muoz ibn Jabal roziyallohu anhuni ilm yo'liga buyurdilar. Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhuni Qur'on olimiga buyurdilar. Zayd ibn Sobitni faroiz ilmiga buyurdilar. Xolid ibn Validni jang maydoniga yubordilar. Hasan ibn Sobit roziyallohu anhuni she'r ilmiga yubordilar. Qays ibn Sobit esa notiqli ilmini o'rganishlikka buyurildi. Shuning uchun o'zingiz nimaga yarashingizni, nima qobiliyatingiz borligini bilingda, shu bilan diningizga xizmat qilavering. Hamma olim bo'la olmaydi. Hamma qori bo'la olmaydi. Hamma voiz bo'la olmaydi. Endi nima qobiliyating bor senda? Shu qobiliyatingga rozi bo'ldi, diningga xizmat qilib qol. Boshqalarni fe'l-atvoriga, xulqiga ko'r-ko'rona taqlid qilish, o'zgalarning yaxshi yomon sifatlarini o'zingniki qilib olish, bu o'zingni yo'qotib qo'yish bo'ladi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu jismonan nimjonroq bo'lgan.
tabiatı juda ham muloyim bo'lgan, ko'ngilchi bo'lgan. Ammo shunaqa bo'lsa ham ummat uchun qanaqa xizmat qilib qo'ydi? O'zini boricha qabul qilib turib. Endi Umar ibn Xattobni qarang. Ulkan gavdalik, jussali, yo'g'on, jussasi yo'g'on bo'lgan odam, tabiati ham qattiq bo'lgan. Bu kishi ham mana shu fe'li atvori bilan, shu shakli shamoyili bilan dinini katta-katta g'alabalarga xizmat qilib qo'ydimi? Bu ulug' insonlarni hayotiga qaraydigan bo'lsangiz, ular o'zlarini boshqalarga o'xshatishga harakat qilishmadi. Boshqalarga o'xshatishga harakat qilmadi, o'zini iqtidoridan kelib chiqib turib diniga xizmat qildi. Shuning uchun birodar, Alloh senga ato qilgan ne'matlarga rozi bo'lib shukr qil. Agar bilsang, mana shu seni surating faqat senda bor. Shukr qil, rozi bo'l, shu ne'matlar seni ustingda ziyoda bo'ladi. La yukallifullohu nafsan illa usaha. Alloh hech bir jonga toqati ko'tara olmaydigan narsani taklif qilmas. Boshqalarni tabiiy hislatlariga ko'r-ko'rona taqlid qilaversang, o'zingni shaxsiy hislating va qobiliyating yo'q bo'lib ketadi. Iroding sinadi, fahm farosating ketadi, aql zakovating yo'qoladi. Xulosa, taqlidchi bo'lma birodar. Birovni ko'ylagini o'zingga moslama. O'zligingni yo'qotma. Chunki bu narsa doimiy azob.